Mana ij ramalaga 200 lik Xitoy motori qo'yib beryapmiz. Motorni narxi 3 million 300. Mana bunday ramaga крепления lar yasab qo'yib berish xizmat haqi 600 ming. Mana стенка si qalin 15 lik trubadan bunday крепления lar yasab qo'yib beramiz. Mana bunga qo'yilyapti. Mana bunga qo'yilyapti. Mana bunday anaqa qilib nasib bo'lsa mana bu ish. Ha, buni o'zini motorini bir tirillatib, yuvib tarab nasib bo'lsa chiqaramiz. Agar motor yoqmasa, bunga ham Xitoy motor qo'yib sotaveramiz. Shu do'stlar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, manzil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar. Mana shunday qilib beraveramiz.